Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda shohona brendi ostida ishlab chiqarilayotgan turgan shohona kachelalar narxini yoritib berganmiz. Ko'rib turibsizlar, mana shu ustakamiz mehnatini qadrlab bitta like bosib qo'yasizlar. Siz xohlagan fasonda, siz xohlagan razmerda ham yasashib berishaveradi ekan. Ko'rib turibsizlar, tevasini xohlasangiz leksarli, xohlasangiz mana bunday bannerli qilib yasab berar ekan. Hattoki buni nima deydi, Surxondaryo, Qashqadaryo, bag'i Xorazm, Qoraqalpog'istonga ham olib kelsa juda ham nima joyda kam egallaydi, dastavka xizmati juda ham arzon bo'ladi. Chunki bular hammasi bold gekali yechiladigan variantda bo'ladi. Mana bular ham quyosh qaysi tomonga bo'lsa o'sha tomonga qarab turib, legirovka qilib olaverasizlar mana. Ayniqsa bunga odam shunday o'tirsa turg'usi kelmay qoladi ekan. Hurmatli obunachilar, mana bunisi ham ko'ryapsizlarmi, juda odam o'rnashli. Mana bular ham nima deydi, shu ko'proq tebransin deb turib, yana ham bukib turib, chiroyli fasonda qilib yasashib beryapti ekan. Qani biz bo'lmasa boshladik. Manzilni eslatib o'tamiz. Manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumani, albatta Kamintern qishlog'idan bo'lyapti. Mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, juda ham sifatli qilishib akalarimiz butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berishyapti ekan. Buni tebranishini qaranglar. Shuni tebratib qo'yasizlar, indamay xudo xolasa 5 minut, 3 minut bemalol tebranib turaveradi. Har xil variantlarda bor. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli obunachilar, bu yerda hozir bir boshlab narxlarni yoritib beramiz. Dastavkasi butun O'zbekiston bo'yicha kelishilgan arzon narxlarda. Hozir sotuvchi akamizdan to'liq ma'lumot olamiz. Ustaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Tushunasiz, kelsinlar. Rahmat, xo'shlaringizlar. Ha, rahmat. Qo'llaringizni dard ko'rmasin. Juda ham nima deb sifatli kachelalarni ishlab chiqarishayotgan akalarimiz. Ustiga bir boshdan boshlayveramiz. Narxnomasini yoritib berishdi. Bo'ldi aka. Xo'sh, bunimiz mash kachelamiz uzunligi 1.75 aka. 1.75, ha. Tushganda mana tepasida 4 tadan pachimnikilar. Ha, ha. Ovozlari yo'q, xudo xolasa. Ovozlari yo'q. Taxtalari ham nechilik qalinligi? Taxtalari qalinligi 32 talik. 32, ya'ni 3.2 mm qalindan, ha? Qalinligi, ha. Keyin enlari hozir 8, shu har xil 9 shunaqa atroflarida. Hamma kachilalarimiz bo'ldi ekanli, yechilib taklanadi. Ya'ni uzoq qolib ketgani juda ham yaxshi bo'ladi. Ha, shunaqa. Joyida kam egallik nihoyatda. Aha, zo'r tepalari ham misol mana quyoshga nisbatan legirovka bo'ladi. Tomonga, bu tomonga. Ha, bularimiz narxiga kelsak aka 2 million 600 ming so'm qilib beryapmiz-da. 2 million 600 ming so'm. Ha, bitta hozir misol bitta mana shu rangidan qoldi. Buning ham har xil ranglari, boshqa nimalari bor yanada. Ulgurmay qoldik sizga yetkazib kelgani. Tushunarli. Xohlagan svetda chachib beraveradi. Xohlagan rangini tayyorlab beraveramiz. Tushunarli. Brend shohona ekanda bag'yam-a? Aha. Xudo xolasa. Tushunarli. Endi bu yerda masalan 2 million 600 deyapmiz-a? Shu yerda hozir sotuvda tayyori bor. Tayyori bor. Endi magazin chekalarimiz aloqaga chiqsa ham kelishtiriladi. Kelishtirib beramiz, endi aytib beraveradi. Endi mabodo bozor va biznes kanalidan desa ham chepcha. Albatta. Skidka qilib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'sh, ikkalasi bir xil ekan. Ikkalasi bir xil, ha. 2 million 600 ming so'mlik. Ya'ni haliga 1.75 gacha bo'lgan odam bemalol yotaveradi. Ha, shunaqa. O'zi misol ko'p kachelalardan misol boshqa kachelalarni solishtirib ko'rsangiz, eng uzun o'zi bizniki, 2.70, 1.75. Kamdan kam kachelada bo'ladi-da o'zi? Asosan standart 1.70 bo'ladi. 1.70, 1.5 metr shunaqa ekan ko'p kachelalar, ha. U profillari qanaqa qalinligi? Profillari 1.7, 1.8 atrofida bo'lar ekan. Onalari konteynerda darvozasidan chiqadigan turba ruchkalar. Ha, konteyner ruchka dedim. Qalin kamida 3 mm bo'ladi-da, shunaqami? Ha, qalin bo'ladi juda. Qalin bo'ladi, ha. Sizlar kam shu yotkizib o'ryapsiz ekanda, shunaymi? Avvali ruxli bo'ladi-yu. Ha, bu yaxshi, buni chaqlab versangiz, chotka bo'lib bundan shuvaradi. Ha, tushunarli. Xo'sh, keyingi kachelamiz. Keyingi bu kachelamiz mana yana. Bu ham buru o'tiradigan joyi buniki 1.85 ekan. Ha, даже undan ham kattaroq. Undan ham kattaroq, ha. Taxtalarga e'tibor berasizlar. Toza taxta qo'yiladigan-a? Ha, imkon qadar shu nolovka taxta ishlatamiz, xudo xolasa. Tushunarli. Netlariga mana choy qo'yib qo'yadigan podstavkalari bor bunisida. Aha. Buni ham tepasi quyoshga nisbatan shu legirovka bo'ladi. Ana egab yo'q. Yechilib taklanadi hamma kachelamiz ham. Bunisini endi aka narxi 3 million 200 ming so'm qilib beryapmiz. 3 million 200 ming so'm. Endi aka misol haligi o'tgan safar reklama qilganimizda hali ko'pchilik qimmat unday bunday degan gap so'zlar ham bo'ldi. Endi misol har bitta ishni ham o'ziga yarasha ishni ichidagi sir sinoatlari bo'ladi-da. Misol materialni stenkalarida bo'lishi mumkin. Misol kachelarni arzon qimmat qilishimiz uchun. Keyin ishni o'ziga yarasha sifatida ham misol bitta kachela yasaydigan odam bo'lsa, misol bitta odam shu 10 ta kachela yasab qo'yishi ham mumkin-da. Endi o'sha muddatidan ichida 2 ta kachela yasasa, o'sha sal arzonroq sotsa ham bo'laveradi. Keyin hali borgandan keyin uy egasiga yoqmay qolib, aytdi bunday shilak, bunday bunday narsalari bo'lsa, xullas. To'g'risi o'zimga uni narsalar yoqmaganligi uchun, o'sha ishni sifati zo'r bo'lsin deyman, shuning uchun bir 200 mingdan 300 mingdan qimmat sotsam ham, o'sha olgan odam ham mazza qilsin deyman-da borgandan keyin. Ko'p nima xizmat qiladi? Ha, xudo xolasa ekan, misol 8 yildan beri kachela yasayman. Faqat kachela yasaysiz. Faqat kachela, umuman hali orada so'ri, darvoza zakaz bo'lsa ham yo'q aka, biz faqat kachela yasaymiz deymiz.
Ama buzulup kaldı degan nimasini eshitganim yo'q hali. Mesela do'konchi akalarimizga ham beramiz. Aka, nobodo bironta joydan svarkasi bir joy buzulup qolsa olib kelasiz, yangi beraman deyman. Vaholasa misol ishimizga o'yinni misol beramiz, garantiyasi bor. Qancha garantiya beramiz? Endi aka, misol muncha garantiya beramiz demayman-ku. Misol imkon qadar qo'limdan nima kelsa aka, misol boricha harakat qilib nolga yetkazamiz vaholasa. Mehrni berganman-da. Ha. Juda ham mondalab nima usta kamiz monda ekan to'g'risini aytish kerakda juda mondalab borar ekan mana ko'rib turibsizlar hurmatli olmashlar taxtalarda ham sizlar lahlarda ham mana ko'rib turibsiz cho'tkilab shukurkalab har bitta tomonini nima deydi chiqarishyapti ekan usta kamiz juda ham yana hali ko'p nimalarda hali qancha yilga garantiya deb boramiz o'sha narsa to'g'ri kelmaydi ekan o'zi aslida ha endi misol qo'limdan nima kelsa qilganman lekin so'ng pakalanasiz aha bunimiz narx qanchada 3 million 3 million 200 ming so'mdan ekan bular 200 ming so'mdan So. Buni ham shu yana boshqacharoq ranglari ham, ho, naryi tarafdan yana bitta bor. Yanada boshqaroq ranglar kerak desa, qilib bera olamiz aka. Tushunarli. Aha. Xo'sh, mana bunimizchi. Xo'sh, bunimiz ham o'sha naryi bilan narxi bir xil, 3 million 200 ming so'm. Razmeri ham bir xilmi? Razmerlari o'tiradigan joylari bir xil. 185. 185. Fasoni sal boshqacharoq bo'lsa. Ichki fasoni boshqacharoq ekan, tushunarli. Kimga qaysi ma'qul kelsa? Tanlashaveradi, qilib beraveramiz. Hammasi yechilib taklanadi. Gap yo'q. Yigirovka bo'ladi. Aha. Tushunarli. Xo'sh, bularimiz ham o'shacha boshqacharoq demasan? Ha, bu o'sha rangi. Kim usta aka, masalan, olib sotuvchi akalarimizga, masalan, Isuzuga nechta sig'adi? Masalan, razovrini bitta. Isuzuga bo'lsa, aka, masalan, kichkina 5 tonnali Isuzularga kulayapmiz, tentovkalarga. 14 tagacha sig'ayapti. Bundan masalan 7 ta olishadigan bo'lsa, nariga 2 million 600 lik varianti bor. O'shasidan 7 ta olsa mana sidinasi bir-birini ichiga kiradi-da o'shanda. Ha, taxlanadi. Taxlanadi. O'shani hisobiga ko'p sig'adi. 14 ta ketyapti Isuzida. Tushunarli. 14 ta Isuzi butun O'zbekiston bo'yicha masalan yetkazib berilaveradi, masalan. Xohlasa, ha. Endi dastavkasi alohida keyin gaplashamiz. Qayga olib borish kerak bo'lsa, imkon qadar arzon qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Tushunarli. Ha-ha. Narxi ham chetcha tushadi, xudo xohlasa kelishtirib beriladi. Narxlari, misol haliga, misol ortiqchalik qimmat baho etmasan, oxirgi narxini aytib imkon qadar shuni hali endi bozor va biznes kanaliga harakat qilyapti. Hech bo'lmasa xohlasa. Ko'ngildan chiqarib shu bozor va biznes uchun buncha nima qildim, skidka qilib berdim siz. Endi biz ham xursand bo'lib qolamiz, obunachilarimiz uchun skidka qilib berdi deb. Xo'sh, bunimizni ham bir xil mo'sha narga bilan 3 ming. Ha, narga bilan bir xil o'sha rangi mokri ranglisi. Ha, ha, mokri jentrasi borlar uchun ekanda. Mashinasiga qarab ham nima qilib berib olsakanda. Shunaqa. Shu rang ham rasa moda bo'ldi. Aha. 2020. Chiroyli rang. Aytsangiz ham shu yaltirab turadi. Tushunarli. Xo'sh, endi mana bunisi. Bunisi hozir. Bu zakaz-a usta aka? Bu zakaz, ha. Zakaz. O'tgan videomizda ko'rsatdik, bunaqangini yana boshqacharoq turlari ham bor edi, arzonroq variantlari ham bor bundan. Ularini hozir uspek qilmay qoldik, kecha akini bitirdi, ular ketib qoldi. Keyin bu eng munosi qimmat varianti edi-da o'zi. Bilgan bo'lsangiz, o'tgan safar ham hamma qimmat, qimmat deyishdi. Mehnatiga yarashada. Ha, shunaqa. Bitta bo'lsin, zo'ridan bo'lsin deganlar uchun mana shunaqasidan tavsiya qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar, ustagamiz. Vobshe tevasiga leksa, vobshe balata bu, necha metr? Ha, bu misol mana men o'zimni bo'yim 1.80 aka. 1.80. Mana yonida nimamni bilib olaverasizlar. Ha, ha, mana ustagamiz. Hozir mana yerdan mana tepasigacha 280 chiqadi. 280 chiqadi. Ha, nima chiqadi? Ha, ha. Bu nimasi nechalar uni uzunligi? Uzunligi 1.85 buni ham o'tiradigan joyi. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, endi kimdir qimmat deyishi mumkin, lekin mehnatiga yarasha. Ustagamiz ancha mehnat qildi. Mana ko'rib turibsizlar, mana bularni lazerda kestirib, shu yerda o'ziga ham mana bu nimalarni qilib. Xo'sh, bunimizni qanchaga tayyorlab berdingiz, ustaga? Bunisini aka hozir 800 dollarga tayyorlab berdik. O'tgan safar o'zi 700 dollardan birinchi reklama qo'yadik. Ularni u partiyalarimiz sotilib tugadi tog'in. Yangi yasab beraman deyish bo'ladi, takamiz. Tushunarli. Stenkalar nechilar buni? Stenkalari ko'p joylari misol to'rlik list ishlatilgan ekan. To'rlik list. Mana bu sidinani o'rtasida ham to'rlik list bor. Yo'g'i? Ha. Hoz bilan turibdi, dong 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 deyapti. Bularchi? Bular ham to'rlik listdan. Bular ham to'rlik listdan. Profil turbalarichi. Ha, turbalari 1.7. 1.7 qallikda. Qallikda 76 turba, katta turba bu ham. Shu tepadagilari, shu kantinning darvozasidan chiqadigan ruchkalari. Ikkita qo'yib yuborsizda birular divanni o'qib, ha? Ha, darvozadan to'qilib. Leksanimizdan tepasida 1 santimetrligi o'sha hali klass og'iri xolasi. Qalindan. Qalinidan. Ha-ha. Svetiga moslab qo'ysiz, og'i ham qizil, bag'i ham igarang qizil. Xo'sh, 800 dollar dedimmi? 800 dollar buni egasi bor. Agarda zakaz bersa qanchadan tayyorlab beriladi?
Buni ustidan sal uzoqroq muddat ketadi. Chunki masalan mana shu kachilarni o'ziga unnisa men bir 10 kun ketib qolyapti, bir hafta 10 kunda. O'shani hisobiga bir 15-20 kunlar atroflarida yasab beramiz bunisini. Tushunarli, ha. Masalan, nariga kachilalarimizdan bo'lsa, ekan, masalan, uzoqi bilan bir hafta deymiz, 3 kun, 4 kun ichida ilojini boricha bitirib beramiz bularni. Ha. Birattalik upakovka bo'lganini ham ko'rsatamizmi hozir, tayyori bormi? Yo, tayyor. Upakovka bo'lganlari ketib qoldi aka kecha. Ketib qoldimi? Mayli, qanchacha deganlashdim, unda ko'rsatib qo'yamiz mana. Menimcha bo'ldi, ustaka. Xohlasa. Qadrli obunachilar, mana qo'ldan kelganicha yoritib berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Qanaqangidir savollaring bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chaqirsak, xudo xolasa mana shu ustakamiz to'liq ma'lumotni beradi. Shu ustakalarimiz mehnatini qadrlab, bitta like bosqasizlar, biz ham mehnatimizni qadrlab, bitta like bossalaring, chunki iloji boricha shu ishi yaxshi, sifatli ustakalarimiz nima deydi, narsalarini sizlarga narxlarini yoritib berishga harakat qilyapmiz. Ya'ni eng birinchi qo'ldan. Manzil Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Kamintirim qishlog'ida bo'lyapti. Tamam.